Sarazu hayolimga yaqinda eshitdim yana bitta hikoyani. Toy Story bor-ku, Story игрушек multfilm. O'shani Pixar'da bir kuni o'chirib yuborishgan ekan. Butunlay. Уже bo'lib bitayotgan paytida nimadir noto'g'ri komanda terib qo'yishgan ekanda, komandani ko'z oldida hamma animatsiya birma-bir yo'q bo'lishni boshlagan. To'xtatish olmagan, prosta hamma ish yo'q ketyapti. 90% fayli ketdi, o'chdi. Hamma panikada, ana backup sistemasi ishlamay turgan ekan. O'sha payt 3 oydan beri, 3 haftadan beri ishlamayotgan ekanda. Keyin ularni nimadir qilib, жесткий diskka восстановление qilib chiqarishganda ham hamma fayl уже поврежденный haligi. Biti faylni уже anaqa ishlatib bo'lmaydi xullas. 90 million dollarmi? Yo, u исходники bo'lgan, u chiqib bo'lgan, premyerasi o'tib bo'lganmi? Yo'q-da, ishlamayotgan. 90 Keyin nima boshqa qilishgan ekanmi yo, stress qilishgan ekan? 90 million dollarlik proyekt yo'q ketganda, keyin qarashsa, yana bitta ishchi, u anaqa bitta ayol uydan ishlagan ekanda o'sha payt. Uydan ishlayotgani uchun hamma fayllarning kopiyalari bo'lgan ekan.